Assalomu alaykum, Savdo olami kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari, qo'y qo'chqor ishqibozlari. Bugun 9-iyun, haftaning seshanba kuni, 2026-yil. Bugun biz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Qo'qon оптом qo'y bozoriga kelamiz, akalar. Qo'ylarimiz juda ham serob. Katta bozorda qo'ylar serob, so'liqlar ham yaxshigina kiribdi. O'sha narigi orqa tomonlarda ham qo'ylar serob, katta-katta mashinalarda qo'ylar kelgan, ularni ham chiqarishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Videolarimiz boshida albatta bittadan like tugmachasini borib bosib, shu yerga omad deb yozib ketsalaring, videolarimiz kengroq tarqalishida yordam bergan bo'lasizlar va kanalimiz rivojida hissa qo'shgan bo'lasizlar, akalar. Qo'ldan kelgancha реальный narxlarni olishga harakat qilamiz. Yaxshi yaxshi sovliqlar ham kiribdi. Ularni ham chiqarishga harakat qilamiz. Sovliq oladiganlar bo'lsa, sovliq sezonlar kelyapti. Boladan ajraganlar, to'qli variant, har xil holatlarda. Xo'p, bu bozorga qo'chqor bo'ladimi, qaysi sohada bo'lsa ham qo'y olish niyatida bo'lsangiz, kelsangiz ishingiz bitadi. Xo'p, bizdan uzoqlashmanglar, biz съёмка larimizni boshladik. Qo'ldan kelgancha chiroyli video съёмка lar qilishga harakat qilamiz. Biz boshladik. Xo'p, съёмка larimizni boshladik. O'sha yerda mana Arashan порода. Qayerda qo'chqorlar, aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerda? Qirg'izni qo'ylari aka. Nechi pul bu? Qirg'izni qo'ylar. Million deyapsiz aka, qo'chqorlar. Sovliqlari ham bor, 6 ta buni ichida. 6 ta. Qaysi bu, qoralardanmi yo sariqlardan ham bormi? 3 ta qora bor, 3 ta sariq bor. 3 ta qora, 3 ta sariq. Tishlari qanaqa sovliqlarni? Ikkitali, to'rttalilar aka. 2 tish, 4 tish. Qanchadan 6 ta sovliq? Sariqlar 9 million deyapmiz. Qoralar 8 dan aka. Qo'chqorlar qanchadan? 9 dan aka, tanlab olish. Tishlari qanaqa? Endi buzyapti qo'chqorlar. Hammasi ya? Hammasi endi buzatgan. Qirg'izistonlik qo'ylar, akalar, mana. Горбоносый. Arashan порода lar. Liniyasi yo'q ekan. Liniyali emas, lekin toza qonli Arashan порода. Qo'chqorlar. Bittasi 2 tish, 4 tish, bittasi 6 tish, mana shunaqa. Ikki tish, olti tish qoralar. Bo'g'ozmi yo Noaniq aka. qo'chqor yurgan lekin, ha? Biz ham Talpadan olib kelingan. Noaniq. Xo'p, telefon raqam berib yuboring, aka. 91lik 91lik 140 140 07 14. 07 14. Telegram bor, ha? Bor, bor. Telegram bor. Alohida video qilib bo'ylarni o'lchab tashlab beraverasiz, ha? Tashlab berilaveradi aka. Aloqaga chiqaverasizlar, tavsiya qilaman, yaxshi qo'chqorlar bor ekan. Sovuqlarimizni ko'rishyapti mana. 6 tish. 6dan 8 ta ekan. 6 tish, 8 tish ekan. Mana yana sovliqlarimiz. Kimdan ekan bular? Bizdan. E, akam jonim, o'zingiz yaxshimi? Tuzukmisiz? Nechi puldan ekan bular? Ko'proq olaman deganiga 8 milliondan. Tanlab olishgacha mana uzunlaridan, bulardan. Bir bir hech bo'lmasa 5 ta olsa, olsangiz 8 milliondan qilib beramiz. Ha, bitta ikkita olsachi bunaqalardan? 8,5dan. 8,5dan kami bor. Tishlar nechta mana shu eng kattasini? 6 tami? 6 ta. 6 tish. Ena bolalar ham bor shekilli, ha? Ena bolalar qanchadan? Ina bolalar endi balllari katta-da. Ha. Ballari katta. Ajra Bo'yi отдельно barobar. Отдельно ham sotaverasiz, ha? Отдельно ham sotib. Nima bu bolalar? Qo'chqor sovliq. Sovliq hammasi. Hammasi sovliq. Hammasi sovliq. Bular boladan ajraganlar hammi? Ha, boladan ajragan, tug'magan buni ular. Uchtasi tug'magan. Mollari qo'zi hali, ha? Qo'zi sutda tug'magan deyishyapti. Etlar yaxshi, bo'ylari 80, mollar akalar 86-87 santimetrdan keladigan sovliqlar. Bolalari ham juda ham chiroyli qolibdi, akalar. Xo'p. Telefon raqam berib yuboringchi. 93lik 90lik 528 528 72 28. 72 28 ga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Qozog'iston Arashan deyapti, lekin ko'proq Edilbayga ham o'xshab ketadi. Qo'zi variantlari ham bor ekan, ikki tishlari, to'rt tishlari bor ekan. Boladan ajragan qo'zilari ko'pi ko'p ekan qo'zilari. Ha, boladan ajragan variantlari ham bor ekan. Bo'ylari akalar, eng kichkinasini bo'yi ham akalar 80 dan baland. Bo'lmasa 90 santimetrgacha bo'lgan sovliqlar ham bor. Kimga sovliq kerak? Narxlari qanaqadan? Narxlari 8,5 million so'mdan kami bor deyishyapti. Hammasining etlari yaxshi aka. Ko'proq bu Edilboyga tortdi, ha? Edilboy, ha, ko'proq, ha? Arashan emas, ko'proq Edilboy paroda. Chiroyli sovliqlar. Xo'p, telefon raqam berib yuboringchi. 556 556 79 88. 79 88. Qo'zilari nechta ichida? 8 ta asam aka. Xo'p, mana shu qo'zilarni terib olsa, necha puldan qilib berasiz 8 ta? Bitta yopishtirib ayt. 8 millionga jinni-jinni o'tib beraman. 8 million qayergacha dastavka qilib berasiz? Endi u 8 million qilib bersam, shu Toshkentgacha qilaveramiz. Toshkentgacha dastavkasi bor, ha? Bor, bor. Xo'p, akalar, aytgan nomeringizda Telegram nimalar bor, ha? Xo'p, 8 milliondan o'tib beramiz deyishyapti. Ha, aytilgan narx muhim emas. Yana tortishib, savdolashib olaverasizlar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar, tavsiya qilaman, yaxshi sovliqlar ekan. Gibrid variantdagi qo'zilarimiz Afg'onga arashan chatishgan ekan. Xo'p, tagi qayerdan keldi? Tagi aka Ohangaronni qo'yi bular. Ohangaron. Seleksiya. Qo'ylari bular. O'zbekiston seleksiya natijalari deng. O'zbekiston yosh oyligi qanaqa bular? 6 oylik, 7 oylik, 6 oylik. 5-6 oylik. Qo'chqora hammasi? Qo'chqor hammasi. 16 bosh. 16 bosh. Narxlari qanaqa? Narxlari aka bir joyga olganga bo'ladigan aytaveraman. Bo'ladigan. Qilib beraman. 4 million 700. 4 million 700 dan. Qayergacha dastavka agar 4 ta 5 ta oladigan bo'lsa? 4 ta 5 ta oladigan bo'lsa vodiy bo'ylab tekin aka. Vodiy bo'ylab tekin. Qolgan joyga kelishgan. Kelishgan narxlarda akalar mana. Qo'chqorlar. O'tib beraverasiz, ha? Xo'p, tavsiya qilamiz akalar. Mana qo'chqorlar. Urug' boplari ham bor ekan. Oralardan garbonosli uzun variantlari ham bor. Ko'proq Afg'onga tortganlari ham bor ekan qo'zilar. 1 million, 4,5 milliondan aka Jizzax zominni qo'ylarini ham beryapti-da, o'zimiz chetda qo'ygan. Bular aka otasi Afg'on, onasi Arashan. Arashan, ha? Bo'ladigan kelajagi bor narsalar. Kelajagi bor. Garbonosli, Arashanga tortgani ham bor mana bu yerda garbonoslilari ham bor ekan. Zo'rlardan bor ekan. Telefon raqam. Ko'rinmayapti-da. Telefon raqam aka. Telefon raqamimiz aka 91lik. 91lik 155 53 88. 53 88 ga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Uyda davomi bor aka. Xo'p, bo'ylari o'rtacha akalar, eng balandiniki 80 santimetr. 75 plus hammasi. Minus yo'q, ha? Endi orada bitta ikkita balanti shu 80 chiqadigani ham bor. Mana mana shular 80 santimetrdan kelib qoladi akalar. 75, 76, 77 shunaqa. Junlari olinmagan. Dalada yurgan qo'y shekilli, ha? Dalada yurgan qo'ylar akalar. Haydab keldik. Dalada qirda yurgan. Bitta junini olinsa bular yaltirab dahshat chiqadi. Shamollari qaranglar mana. Garbonosli variantlar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, akalar, bu tomonda mana Jizzax zominni qo'ylari, qo'zilaridan mana. Qo'zilardan ham seylab bo'lib ketdi. Xo'p. Necha oyligi qanchadan? 5 oy 6 oylik. 5 oy 6 oylik. Necha pul? 4 milliondan kami bor deyapti. Bo'ylari akalar 60-65 atrofidagi qo'zilar. 4 milliondan kam bor. Bu tomonda jinne kattaroq variantlari. Mana. Pardoz ishlari ketyapti. Pardozlash ketyapti. 6 oylikmi, 7 oylikmi? Yo'q, 4 oy, 4,5 oylik. Yo'q, e? Zo'r qaralgan ekan, narxi. Narx 4 dan kam bor. Bu ham 4 dan kam bor. 4 milliondan kam bor. Jizzax zomin 500 qo'zilari mana. Bo'ylari akalar oldi bularniki akalar 70 santimetr. Ko'pi 70, 70 ikkita minuslari ham bor. O'ng chekkalarda. Qayda o'zini jo'l chiqibdilar. Hammasi bitta joyga ketdi deganga 3,5 dan bo'lgan. Yo'q, 3,7 dan bo'lsa berib yuboraman. Bari o'zi bir qitda qo'rg'on. 3,5 ketdi 3,5 dan bermayapmiz. Bo'shatishgan. Hozir 20 tasini bermayapmiz. O'sha 25. Nechta bor? 25 ta. 25 ta. O'yta kichkinalari ham bor-da. 20 tasini hozir 3,5 milliondan qilyapti. Xo'p, telefon raqam 99 99lik 463 463 29 97. 29 97. Aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar juda ham seroq bugun. Seroq, seroq, seroq. Qo'y olaman deganlarga mana mana shu toy bola ham mana lak bosib qo'yasizlar. Qo'yagani keldingizmi? Oldingizmi? Endi qanaqa qo'ya olasiz? Qo'chqor sog'liq? Bilmayman. Yashang. Mana boqma qo'chqorlar zo'rlaridan. Qaysi cho'ponniki bu? Dostonjonniki mana. Qanchadan narxlari aka? Jizzaxnikimi bu ham? Zomin 500. Zomin 500. Qayerda? Yosh oyligi qanchalik? 7 oy 8 oylik. 7 oy 8 oylik. Xo'p, bo'ylari akalar 77 80 ga borib bormaydigan holatdagi qo'ylar. Qancha narxlari? 5 milliondan o'tib beramiz. Yopishtirib ayting. 8 dan o'tib beramiz. 4,5dan jicha kam olsangiz bo'lmaymi? Ha? Jicha baland aytib yuborasiz. Hammasi bir joyga bo'lsa 4,5dan kam bor. Qaysi? Barim bir joyga. Ha. Barim bir joyga bo'lsa 4,5. O'tib berasiz, 4,5. Ha? Mana akalar. Qo'chqorlar zo'rlardi. Xo'p, telefon raqam. Telefon raqam 94lik 94lik 195 195 09 0903 ga aloqaga chiqaverasizlar. Shu tomonda savdosi ketyapti. Nechtasi bu? Hammasi. Qanchadan nechtasi? 3 million 600 dan ketdi. 3 million 600 mingdan. 2 4 6 8 10 11. 11 ta. Hammasi bir joyga baraka bo'ldi. Qo'zilar. Necha oylik? Oylik. 5-6 oylik bo'lib qoldi. 5-6 oylik. Zomin 500 qo'zilari. 3 million qanchadan bo'ldi? 600? 600 mingdan 11 tasi bo'ldi. 11 tasi. 3 million 15 tasi tanlab olishga 11 ta bo'ldi. O'zi 15 ta. Ha. Ichkarida ham bormi? Ichkarida 4 dona bor. 4 dona. Tanlab oladi 11 tasini. Cho'ponini bari bir qo'ra. Yenigacha bir xil. Baraka bo'lgan joylar. Xo'p. Qo'ylar juda ham seroq akalar, mana qo'zilar. Qanchadan ekan qo'zilar aka? Nech puldan nech pulgacha? Yosh oyligi donaga ham o'ptimga ham aytavering. 37. 3 million 700 dan o'ptimga. O'ptimga. Donaga. Donaga o'zi kelib olib ketsa beraveradi. O'zi kelib shunaqa beraverasiz, ha? Xo'p. O'zi kelib sizlar tanlab olib ketsa. Yosh oyligi qanaqa? 5 oygacha aka. 5 oygacha. Hammasi chillani qo'shsa-da. Chillani qo'shsa hammasi. Chillasini ichgan bo'lib. Mana akalar. Bo'ylari akalar 50 santimetrdan 65-70 santimetrgacha bo'lgan variantdagi qo'zilar. Telefon raqam 88lik 88lik 625 625 77 11. 77 11 ga aloqaga chiqaverasizlar. Soni 100 ta oshiq aka, telefon qilishaveradi. 100 tadan oshiq ekan soni. Foydalanishga ham Ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi kanal bu? Mana kirib ko'ray. Mana qo'chqor zo'rlardan akalar. 22 million so'mdan kam bor deyapti. Qoramiz 4 tish, sarig'imiz 2 tish ekan. Bo'ylarining ikkalasiniki ham akalar metr. Metr plus. Ishqibozlariga. 130 kilo atrofida bor sarig'imiz. Bunisi 130 kilo ziyodroq. Yo'g'onroq ekan. 135-140 kilo atrofida kelib qolsa kerak. Bitta mana sariq qo'chqorlarimiz ham bor ekan. Xo'p, paroda qanaqa aka buni? Sariqlarni. Toza Hisor. Necha puldan narxlari? 7 million. 7 million qo'zimi? Yo'q, tish buzyapti. Ikki tishdan, ha? Endi ikki tish. Ikki tishdan 7 million so'mdan kam bor deyapti. Bo'ylari akalar 85 plus hammasi. 86-87 santimetrdan chiqib qoladi. Tirikveslar akalar 75 dan 80 kilo atrofidagi qo'chqorlar. Bu tomondan o'sha Qashqadaryo, Surxondaryo o'sha tomonni qo'ylari mana. Qo'ylar Ko'rib olinglar, mayli o'zingiz bilasiz. Juda ham seroq. Nechtasi nech puldan bo'ldi? Qaysi? Aka, laboni tezlating. 7. Mashinadagilar qanchadan? Ha, bo'ldimi? Mana budagilar 44 million 700 dan. Nechtasi? 10 ta, 10 ta. 10 ta. Barakasini bersin. Xo'p, asl cho'ponni qo'ylardi. Nechtasini baraka bo'lyapti? 10 tasi. Mo'ljaling 6,5 bo'lsa yomon so'ramayapti. Jicha so'rayapti. Jinni. San qo'ying deb so'radi. Qo'shilgan, Xursandchilik bilan. Nech puldan bo'lyapti? 6 million 200. 6 million 200. 6 million 200. 6 million 200 dan. 10 tasini bitta joyga 6 million 200 dan. Qo'chqorlarni. Bo'ylari akalar 85 plus bo'lgan qo'chqorlar. 64 dan men shu odamni og'zidan chiqqan 400 mingdan qo'shdim. Men sen qo'yib qo'yib ko'ramiz. Haqiqat. 64 dan. Qara qo'ying. 64 dan. Yo'q, yo'q, soni. Ben üstünü koyup gapiryapti-ku, bu deganimiz yo'q. 64 dan 10 ta. Qoraga boqishi. Boqing, baraka topadigan qo'y. Berasiz, biz ham oldik mana, biz ham olib solamiz. 64 dan ya boqishadi. Ovoz taniyapti. Yo'q, son tushmaydi. Yaxshi. Son tushmaydi, chiqsa beraman hozir. Dangal-dangal gapiraveradi. Dangal-dangal gapiryapti. Savdo olamiz. Asli aka nech puldan deyapsiz? 8. 2 hafta garantiya. Joniga javob beraman, yeb ichishiga, kasal kusaliga javob beraman. 6 million 400 dan bermayapti. 10 tasini bitta joyga. Xo'p, bo'ylari 85, orada ham aka 85 kilo, 80 kilo atrofidagi qo'ylar. 6 million 410 tasini bermayapti. Asal javob. Xo'p, xaridorlar maslahat qilishyapti. Mana shu qo'chqorimizni savdo jarayonlari ketyapti. 100 so'm bermasa, ular bersa. Nech pul qilishdi? 6 million. 72 ga oldim aka. 6 million so'mga berishmayapti. Beli yo'g'on. Ha, tish buzmagan shekilli, ha? Qo'zi ekan. Bo'ylari shu 85 ga yaqin bo'lgan qo'chqorimiz. 80 mingdan taroziga deyishyapti. 83 ta oyoqli necha pul beradi? 7 608. Bo'ladigan 6 million 800. 83 ga 83 mingdan tortib beraman. 83 dan bu qo'yi. 78 kilogram keldi mana. Qancha bo'ldi? 83 dan bo'ldi. 83 dan bo'lsa 6 million 470 ming. 6 million 470 ming. 83 dan 78 ming. 80 mingdan ko'nishmadi, 83 mingdan xaridorlar ko'nmayapti. Kelisha olmay turishdi. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Arashan qo'chqor, sog'liq. Hammasi qo'chqormi, sog'liq ham bor? Sog'liq aka. Bitta xolos, ha? Bir juft. Aha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Tovuqda ham zo'r ekan, elita varianti. Tishi nechta? 4tadan 6taga o'tyapti. Ikkovi ham bo'g'oz aka. Ikkalasi ham bo'g'oz. Necha oylikdan bo'g'oz? Bir 2 oylikdan. 2 oylikdan bo'g'ozmi? Narxlari? Narxi aka 11 milliondan beraman. 11 million so'mdan. Toshkentgacha dastavkasini ham qilib beraman. Toshkentgacha dastavkasi bor ekan, akalar, bo'ylari akalar 90 ga yaqin. Xo'p, mana shu qo'chqorlardan qochganmi? Ha, mana shu yerga. Mana shu qo'chqordan, ha? Qo'chqor ham lekin sportivniy qo'chqor ekanda, jonivor. Zo'r ekan. Qo'zi shekilli hali, ha? Qo'zi aka. Yo'q, 2 tish bo'lgan. Endi 2 tish bo'lyaptimi? Qancha bu? Buni aka 13 million qilib beraman. 13 millionga. 1300 dollar bor. Odamlar 1,5 ming dollar chiqaryapti qo'ydan. Mana aka, bo'ylari akalar 90 atrofida, 90 plus. 2 tish bo'lyapti. To'shlari, hamma yoqlari kelishgan. Ot to'shiga o'xshaydi jonivor. Haqiqiy arashan seleksiya qilaman deganlarga mana tushadigan variantlar. Haqiqiy toza, bu ham nihoyatda toza aka. Garbonoslisi ham bor ekan mana. Haqiqiy garbanos. Mana. Hali qo'zi ekan bu jonivor. Bu liniyasi aka shiram liniyada. Mana. Shiram? Ha, shiram liniyadan bular aka. Shiram liniyadan ekan bu. Qancha bu? Buni aka 12 million qilib beraman. 12 million so'm deyishyapti. Xo'p. Qo'chqorlar hammasi 2 tish bo'lyaptimi endi? Qo'zi 2 tish. Qo'zi 2 tishga o'tyapti. Qo'zi 2 tishga o'tyapti. Shu qo'zlariga telefon raqam qoldiramiz. Mana unisi ham bor aka. Unisi ham o'ta olib. Bunisi ham zo'r narsa ekan, lekin ozgina shoxi bor ekan, lekin u shox quruq Sifat. shox aka tushib ketadi, qimillayapti mana. Ha, quruq shox ekan. Sifat lekin zo'r. Razrez bor. Bo'ydor qo'chqor ekan bu, 90 dan baland bunisi. Bo'yi ham aka 90 plus. 90 dan baland ekan bu. To'shlari ham, iliklari baquvvat ekan lekin. Bu ham o'sha liniyasi bitta. Qancha bu ham 12 mi? Ha, buni ham 12 million qilib beraman. 12 million qilib beraman deyishyapti. Xo'p. O'sha shiram liniyasi. Telefon raqami aka. 77lik 77lik 782 782 42 42 42 42 42 ga aloqaga chiqaverasizlar mana shu qog'ozlar. Seleksiya qilaman, nasl olaman degan akalarga tavsiya qilamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, shu bilan syomkalarimiz yakunlandi. Qo'ldan kelgancha real narxlarni olishga harakat qildik. Bu yerda bozor kechgacha bo'ladi. Soat minlarimiz ham 11:30 ga qarab ketyapti. Odam ko'p. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.